Ma'lumki, aholi va tadbirkorlar orasida elektr energiyasi bilan bog'liq tushunmovchiliklar va noroziliklar doimiy ravishda yuzaga keladi va bu muammolarga hadeganda yechim topilavermaydi. Topilganda ham ko'p hollarda iste'molchi zarariga ishlaydi. Ma'lum bo'lishicha, aholidan kelib tushgan murojaatlarning aksariyatini aynan masala tashkil etar ekan. Ushbu murojaatlar asosida vaziyatga oydinlik kiritish maqsadida xalq deputatlari, Toshkent shahar kengashi deputatlari, Toshkent shahar elektr tarmoqlari korxonasida bo'lib, holatni o'rganishdi. Dastlab deputatlar Toshkent shahri bo'yicha jismoniy va yuridik shaxslarning debitorlik qarzlari, ularning kelib chiqish sabablari, tizimga noqonuniy ulanish holatlari dinamikasi va ularni bartaraf etish choralari kabi 6 masala bo'yicha Toshkent shahar elektr tarmoqlari korxonasi rahbariyatiga murojaat qilishdi. Afsuski, savollarning aksariyatiga javob topilmadi. Xususan, tizimga ulanish hamda loyihalash bo'yicha xizmat ko'rsatishda tushunmovchiliklar bor. Toshkent shahrida faoliyat boshlamoqchi bo'lgan korxonalarning murojaatlari nega aynan respublika miqyosida ko'riladi, shahar miqyosida emas? Xullas, savollar ko'p, javob mavhum. Shartnomaning mazmunini o'qib ko'rsangiz, shartnoma bulan tarafga qilingan. Pastavchik qanaqasida manfaatini o'ylabdi, himoya qiladi. Iste'molchi agar pulni to'lamasa peni uğradı, uçuruşları, başka nakaları var. Napraženi perikoz bölüdüken olsa, 220 yemez, 180 bölüdüken olsa, haladinlik kuysa, kompüter kuysa, sizlerin çıkartma cevapları değil yok. Topa doğru. İstimalçı cevaplar bölüdüken olsa, vakti tolime genelde. Sizler sıfatsız hizmet kursu genelde, ştraf tolu İslamı, peni tolu İslamı, kompüter düzat bir İslamı, haladinlikini yenge bir İslamı, bu sizlerin cevapları değil bu iş gerek. Shundan so'ng deputatlar korxona bo'limlari va ularning vazifalari bilan qiziqishdi. Qayd etilishicha, korxonada 45 ta bo'lim, 100 ga yaqin shtat birligi mavjud. Ishchilar 3 smenada ishlagan taqdirda kamida 30 nafarni tashkil etish kerak, ammo ish jarayonida ularning hatto yarmini ham uchratmadik. Berilgan savollarga esa aniq javob yo'q. Davlat organlari uchun. Yo'q, davlat organlari uchun ham. Shundan so'ng deputatlar Yakkasaroy tuman elektr tarmoqlari korxonasida bo'lishdi. Mazkur korxona 31771 nafar jismoniy, 2021 nafar yuridik shaxsga xizmat ko'rsatadi. Binoda ishchilar uchun qulay sharoit yo'q. Korxona va iste'molchilar o'rtasida kelishmovchiliklar mavjudligiga guvoh bo'ldik. Hozir to'langan kvitansiyani ko'rsatdim bu yerda. O'tgan safar sizda 250 mi qancha ham qarz edi, men uni 300 qilib to'lab ketdim. Endi hozir 1,5 oy ichida 300 ming yana to'laysiz dedim. Men qanaqasi ketdim, o'ylab qoldim, ikkitalamchi ko'chim qanaqasi to'lash kerak dedim. 3-mi, 4-chi marta to'laganmanda. O'rganish jarayonida ko'rdikki, fuqarolar bilan muloqot yaxshi yo'lga qo'yilmagan. Chunki shahar boshqarmasiga kirish chiqish ham muammo ekan. Tumanlarga bizga vakolat berganmiz, tumanlar o'rganadi deydi, lekin tumanlarga ham borganimizdan ahvolni o'zingizlar ko'rdinglar. Shunaqa muomila bo'yaptiki, fuqaro o'zi aybdor. Lekin bunaqa emas. Fuqaro bizani, fuqaro iste'molchi, iste'molchiga bizda to'laqonli yordam berishimiz, yo'nalish berishimiz kerak. Avvalambor bularda targ'ibot yo'nalishi bo'yicha hech qanaqa materiallar tayyorgarchilik qilinmagan. Fuqaro bilan uchrashuvlar bo'lmaydi. ASKU sistemasi yo'lga qo'yilganiga bir necha yil bo'ldi. Lekin shu sistema qanaqa ishlashini ko'pchilik yaxshi bilmaydi. Bu hammasi nimadan aholini tushuntirishlar o'rilmagan va targ'ibot qilinmagan. Murojaat qanaqa kelib tushayotgan o'zingiz ko'rdingiz, shaxsiy Telegram kanali orqali edi. Qanaqa tushunsa bo'ladi. Ma'lum qilinishicha, Toshkent shahrida jami 76 ta podstansiya mavjud. 6811 raqamli podstansiya ulardan biri. 10 kilovoltlik kuchlanishga ega mazkur podstansiyada xavfsizlik qoidalariga rioya qilinmagan. Podstansiya eshiklarini istalgan kishi ochishi mumkin. Bu hayot uchun juda xavfli. Xavfsizlik birinchi o'ringa qo'yilsin. Ikkinchida montaj qotgan montaji bir xil xammarlarga bo'lsin. Qonun bir xil xammarlarga. Elektr simlari yer tagidan o'tishi kerak. Любой объектda. Bugun biz ko'rib oldik, havoning ustida daraxtga boylab o'tkizgan ekan. Shu narsani ham taklifi bilan chiqib oldik. Bu xato ekan, noqonuniy. Shu uchun nazoratni olib, qonun darajasiga yetilsin deb taklif beruvdik biz. Hududiy tashkilotlar, respublika idoralari, masalan, suv soz, suv quvvat, metropoliten qarzdorliklari bor ekan. Bu qarzdorlik undirish bo'yicha ham bitta masala. Chunki 145 milliard so'm qarzdorlik. Bu katta mablag'. Hozir ASKU tizimi bo'yicha fuqaro masalan
to'lamasa bir kunda o'chadi. To'g'ri, katta-katta idoralarimiz o'chirib qo'ya olmaymiz. Buni tushunsa bo'ladi, lekin qanaqada harakat qilib tushirish kerak. Biz fizlisov bilan, yuridisov bilan ishlayapmiz, lekin katta idoralarningi qarzdorlik bo'yicha o'rganishlar juda kam bo'lyapti. Ular tomonidan xatlar, murojaatlar chiqmas ekan umuman. Kam bo'lar ekan, murojaat bo'lgandan keyin javob bo'lmasa, harakat yo'q ekan. Bunyodkor podstansiyasi Chilonzor hamda Yakkasaroy tumanlari aholisini elektr energiyasi bilan ta'minlaydi. Yuqori kuchlanishga ega mazkur podstansiya qanchalik xavfli bo'lmasin, bu yerda nazoratchi faoliyati yo'lga qo'yilmagan. Sizning e'tirozingizni qabul qilamiz, lekin biz hozir bu yerda dejurni tayyorlaymiz. Mana shu bir oy ichida bu yerda postoyan dejurni joyda o'tiradi. Hamma 76 ta aniq obyektda, to'g'ri? O'rganishlar davomida aniqlangan kamchiliklar yuzasidan deputatlar mutasaddilarga o'z takliflarini berishdi. Ochiq qolgan savollarga esa yozma ravishda javob berish, faoliyat yo'nalishlarini qayta ko'rib chiqish va takomillashtirish tavsiya etildi. Madina Umarova, Rahmatulla Qudratov, Yoshlar.